Yani quyidagilarni taqqoslaymiz quyidagi sonlarni. Buning uchun biz quyidagi ma'lumotdan foydalanamiz. Alfa teng arq tanginasi b va soni ixtiyoriy b haqiqiy son uchun aniqlangan va buni qiymati minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. İkincisi y teng tanginus x funksiya minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'ida o'suvchi. Bundan qanday foydalanamiz? Bu oralig'iga tegishli bo'lgan ixtiyoriy x1 x2 sonlari uchun agar x1 kichik x2 tengsizlik bajarilsa, u holda tanginus x1 kichik tanginus x2 tengsizlik bajariladi. Va aksincha bu tengsizlik bajarilsa, u holda mana bu tengsizlik bajariladi. Biz shundan foydalanamiz. Hop, endi mana bu sonlarni taqqoslash uchun biz ularni tangensalarini taqqoslaymiz. Men tangensiga qarab turibman, ularni sonlarini o'ziga nisbatan qaysi munosabat o'rinliligini aytishimiz mumkin ekan. Agar tangenslar orasida bunday tengsizlik bo'lsa, bu sonlar orasida ham shunday tengsizlik bo'ladi. Shundan foydalanamiz. Mana masalan, birinchisini x1 deb olaylik. İkincisini x2 deb olaylik. Bu holda tangens x1 bu birinchi misol. Tangens x1 5 ga teng. Tangens x2 3 ga teng. 5 bilan 3 ni taqqoslaymiz. Albatta 5 katta. Demak tengsizlik mana bunday ekan. Bu holda x1 x2 orasida ham xuddi shunday tengsizlik o'rinli bo'ladi. Ya'ni o'suvchi bo'lganda tengsizliklar bir tomonga qaragan bo'ladi. Agar bu yerda teskari tengsizlik bo'lsa, bu yerda ham teskari tengsizlik bo'ladi. Muhimi, funksiya o'suvchi bo'lganda tengsizliklar bir tomonga qaragan bo'ladi. Kamayuvchi bo'lsa, turli tomonlarga qaragan bo'ladi. Xo'p, demak, x1 x2 orasida mana bunday munosabat o'rinli ekan. Demak, mana bu yerda quyidagicha tengsizlik yozar ekanmiz. Ikkinchi misolga o'tamiz. Arktangens 10 ni x1 deb olamiz. Hop, bu yerda biz hattoki buni x1 bilan belgilashimiz ham shart emas ekan. Mana bu yerda arktangens 10, arktangens b mana bu oraliqqa tegishli. Minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oraligiga tegishli. Demak, arktangens 10 pi taqsim 2 dan kichik bo'ladi. A pi taqsim 2 esa 3 dan kichik. Pi 4 dan kichik, shuning uchun 2 ga bo'lsak, bu 2 dan kichik son, hattoki 2 dan ham kichik. Demak, 3 dan kichik bo'ladi. Demak, arktangens 10 3 dan kichik ekan. Va bu masala ham yechildi. Birinchisi yechildi. Endi uchinchisiga o'tamiz. Arktangens pi taqsim 5 va arktangens 6 taqsim 11. Buni x1 x1 bilan belgilaymiz, buni x2 bilan belgilaymiz. Bu holda bularni taqqoslash uchun biz ularni tangenslarini taqqoslaymiz. Tangens x1 3-chi misol. Pi taqsim 5 ga teng. Tangens x2 6 taqsim 11 ga teng. Endi pi taqsim 5 va 6 taqsim 11 larni taqqoslaymiz. Va qaysi biri katta bo'ladi? Masalan, hozircha ko'rinmayapti. Tengsizlikni bir tomonga qo'yamiz. Masalan, bir tomonga, mana bu tomonga qo'yaylik. 6 taqsim 11. 11 ni pi ga ko'paytiramiz, 5 ni 6 ga ko'paytiramiz. 11 ni pi ga ko'paytirsak 11 pi, 5 ni 6 ga ko'paytirsak 30. Va pi 3 dan katta son, 11 ga ko'paytirsak, demak bu 33 dan katta son ekan. 33 dan katta, demak bu 30 dan ham katta bo'ladi. Mana bu tengsizlik o'rinli ekan. Demak, bu yerda tengsizlik bu tomonga ekan. Bu yerdan biz x1 katta, x2 ekanini hosil qilamiz. Yuqoridagi tangensini o'suvchi ekanligidan mana bu tengsizlikni hosil qilamiz. Demak, bu yerda tengsizlik mana bu ko'rinishda ekan. Shunday qilib javob mana bunday munosabat o'rinli. Bu bunisi ham yechildi. Va 4-inchisi arktangens minus 4 va minus 2. Arktangens minus 4, arktangensi qiymati mana bu oraliqqa tegishli. Demak, eng kichik qiymati ham, demak, eng kichik qiymati yo'q,
Artan genasını çünkü minus 1 taksim 2 oralıkta teki teki işleyemez. Demek minus 1 taksim 2'den kattayken bunun kıymetleri. Yani minus 1 taksim 2, minus 2'den katta. Çünkü mesela iki zamanla 2'yi köpaytırırsak, minus 2'yi köpaytırırdık. Pi, tensilik tezgahı uzgaradı. 4. Bana dedik, doğru tensiliğini hasıl kılalımız. Abi demek bana bu tensilik orulluyor. Demek artan genesi minus 4, minus 2'den katta iken.